Keyingi misolga o'tamiz. Parametrli tengsizliklar B guruh 2-4. B esa A uchun quyidagi munosabat o'rinli bo'lsa, mana bu tengsizlikni yeching deb savol berilyapti. Demak, oraliqlar usuli yordamida 0 qiladigan har bir qavsning nuqtalarini aniqlab olamiz. Mana bu qavs XB bo'lganda 0 bo'ladi. Demak, X o'qida B nuqtani joylashtiramiz. B nuqtani. Endi mana bu esa demak, keling shuni yozib olaylik. AX minus C qavs qachon 0 bo'ladi? AX C ga teng bo'lganda X C taqsim A ga teng bo'ladi. Endi C taqsim A B dan chaproqdami, o'ngroqdami? Buni aniqlashimiz kerak. Buning uchun mana bu berilgan ma'lumotga murojaat qilamiz. E'tibor qilgan bo'lsangiz, B ham C ham A ham 0 dan kichkina, ya'ni uchalasi ham manfiy son. Demak, bu manfiy son ekan. Endi mana bu C taqsim A o'ngroqdami, chaproqdami? Buni aniqlash juda oson. C ham manfiy edi, A ham manfiy edi. Manfiyni manfiyga bo'lsak, musbat bo'ladi. Demak, mana bu qavsda 0 qiladigan nuqta, ya'ni C taqsim A musbat bo'lganligi uchun manfiy sondan o'ngroqda joylashadi. Va biz uning joylashuvini aniq bildik. Bu narsa muhim hisoblanadi. Bu tomonda bo'lsa, demak, bizda boshqa narsa bo'lib ketadi. Demak, biz C taqsim A dan kattaroq sonlarni o'ylasak, bu qavs musbat bo'ladi. Mana bu undan kattaroq o'ngroqdagi sondan buni ayirsak, nima bo'lishidan qat'iy nazar musbat bo'ladi. Musbatni musbatga ko'paytirsak, musbat bo'ladi. Endi B dan kattaroq sondan buni ayirsak, xoh musbat, xoh manfiy farqi yo'q, qoida ishlaydi. Bundan kattaroq sondan buni ayirsak, musbat bo'ladi. Demak, bundan kichikroq sondan buni ayirganligimiz uchun demak, manfiy bo'ladi. Ko'paytirsak, manfiy bo'ladi. B'dan kichik sonlarda bir aytsak manfiy, bu ham manfiy, ikkita manfiyni ko'paytmasi musbat bo'ladi. Bizga bu ifodani 0 dan katta oralig'i kerak. Ya'ni mana bu oraliq bizda mana bu narsa, ya'ni 0 dan katta bo'ladi. Demak, misolimizni javobi minus cheksizlikdan B gacha, C taqsim A'dan cheksizlikgacha bo'lgan C javobda berilgan. Minus cheksizlikdan B gacha birlashma C taqsim A'dan plus cheksizlikgacha bo'ladi. Demak, kalitda C javob bo'ladi.